Assalomu alaykum, hurmatli Ustak News kanalining ko'ruvchilari. Bugun 18-yil yuqorida taqcha almashtiruv ballari bilan tanishib o'tamiz. Bugun kechki chiqarilishini ko'rsatamiz. Qandaymasi like bosib qo'llab ko'ringizlar. Eng birinchi Qirg'iziston bankdan boshlaymiz. Dollar 80.50, rubl 1.36. 1 tiyin ko'tarilib tur. Kompanion bank menen kapital taqcha almashtiruv ballari bilan tanishib o'tamiz. Finka bankta dolar 82, rubl 1.355. Doskrada bankta dolar 82, rubl 1.35. Bank Azia'da dolar 81, rubl 1.36. Bakay bankta dolar 83, rubl 1.35. Baytshum bankta dolar 82, rubl 1.36. Менен Stock News каналы болду. Биздин каналга катталып коюңуздар, акыркы жаңылыктар менен кабардар болуп туруңуздар.